Investor akalarimizga zo'r joy top qo'ydim. Tayyor arrendatori bilan 274 kvadratli joy. Joylashgan joyini hosillik tushuntirib o'taman. Chorsu mana, o'ng qo'limiz Chorsu bozordan kelurish. Bunaqasi bo'lsa, chap qo'limiz Chig'atoyga chiqib ketaverish. Yo'lni yuzi Farobiy ko'chada joylashgan. Mana mana bu qarsillama somsaga ijaraga topshirilgan. Katta surokli ijaraga topshirilgan. Endi kontrakt tuzilgan. Masalan, xohlasangiz siz kontraktni davom ettirsangiz, birinchi kundan arendani sizga to'lashi boshlanadi. Yoki yo, men o'zim biznes qilaman desangiz ham bemalol bo'shatib berishadi, o'zingizni biznesingizni qurasiz. Oldi tarafda ko'rayotganingizdek, bu yerda peredama territoriyasi, letka ham qovorsangiz bo'ladi. Bu yo tarafimizda bo'lsa, o'zini tandirlari qo'yilgan, hamma bichishga hamma sharoitlari tayyor qilingan. Endi hozir men sizlarga ichkari tarafimizni ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Bu asosiy kirish, kirib kelinglik chap qo'limizda bu yerda oshxonamiz joylashgan. Hozirgi kunda o'sha katta o'choq qozonlari bor, o'zini bemalol saharligi xalimlarni ham qilishyapti. Keldik, shundan o'ng qo'limizda bu yerda kassa va mana mana shunaqa o'tirib ovqatlanadigan pasadichni joyimiz qilingan. Ko'rayotganingizdek, divanning bir yon tarafimizni, bir yon tarafimizni stol zonalarimizni tayyor qilingan. Panoramali oynalar shundoq yo'lni yuzi tarafga qaragan. Keyin bitta katta 30 kvadratli podvalimiz bor. Shunda oshxonamizning tagida va ikkinchi qavatimiz ham bo'lsa, xuddi mana shunaqa zalimiz bor. Lekin o'tda ikkinchi qavatimiz xonalarga bo'lib qo'yilgan. Endi olgan odam masalan agar arendada qovursin desa, u o'zini mana shu somsani o'zini zagatovchini joyi bo'lib qovuradi. Agar yo'q, men o'zim yurg'izaman desa, open space mana shunaqa xuddi shunga o'xshab xonaga bu ochib yuborsangiz bo'ladi. Lokatsiyasi yaxshi joy, Chorsu bozor, Kevuri, shundoq bu yog'imizni Chig'atoyga chiqib ketaverishdi. Alohida turgan bino 274 kvadrat. Yaxshi taklifda shunda joyni sotib olasizlar, arendani bo'lsa sizga to'lashni boshlashadi. Biz reklama qilib berdik, joy egalarining telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz.